Assalomu alaykum, to'g'ridagi barliq roman anglag'uchi do'stlar. Biz Angliya yozuvchisi George Orwell yozgan 1984 degan romanni o'qishni davomlashtiryapmiz. Oldingi qismda Winstonning intayin ma'nisiz, ma'zisiz bo'lgan ichki hissiyotlarini o'qib o'tgan edik. Endi davomini o'qiymiz. Tuyuqsizla ko'cha patparaq bo'lib ketdi. Tarap-tarapdan ogohlantirib to'g'ilgan ovoz kelishga, kishilar cho'chib ketgan toshqandek o'zlarini eshiklariga etishga boshladi. Winstonning oldida bir ayol ishdan etilib chiqib, ko'lchakda o'ynayotgan kichik bir bolani partoqiga o'rabla o'zini yana eshikka otdi. Bu ish ko'zni yumib ochquchila tamomlandi. Shu daqiqaning o'zida garmonda qatlashib ketgan qora kostyumliq bir kishi yondagi bir ko'chadan hosirab o'midab yugurib chiqdi va osmonni ko'rsatib: "Dirjabil, paxas bo'ling! Qo'limizning ustidala! Tez yetiveling, apandim!" Nima sababdikin tang proletarlar raketa bombalarga Dirjabil deb ismni qo'yilishgan edi. Winston darhol o'zini yerga otdi. Proletarlarning bundoq ogohlantirishi doim degudek to'g'ri chiqib qoladi. Gerçi raketa ovozidan tez uchsimi xuddi proletarlarda bir tug'ma iqtidor bordek, raketa kelishdan bir qancha sekund burun bilib qoladi. Winston qo'li bilan beshini yugib oldi. Bütün ko'chani ko'tarib yetadigandak dahshatli bir ovoz bilan tang Winstonning dumbisiga ushshaq bir narsalar po'kildab tushdi. Winston o'rnidan turganda o'zining bir muncha aynak parchalari ostida qolganligini bayqadi. U davomli mangdi. Bomba ko'chaning 200 metrcha bosh tarafidagi bir qancha uyni tuzlayotgan edi. Osmonda qop-qora islaylab turadi. Uning ostidagi birdamla xarobaga aylanib qolgan yerdan quyuq chang to'zon ko'tarilgan. Kishilar shu chang to'zon orasida g'ujmaklashib turadi. Winston kichik yog'och dovisiga yaqinlashdi. Yog'och parchalari orasida qon izi turadi. Yaqin berib qarab edi, u beg'ishdan uzilib ketgan qo'l bo'lib chiqdi. Qon yo'qlarini hisob qolmaganda bu qo'l gipsda yasalgandek oppoq bo'lib ketgan edi. Winston bu narsani Avraz yo'liga tepib etib yo'lni davomlashtirdi. U kishilar to'pidan o'zini qochirib, yondagi kichik ko'chaga qayrildi. Alahazal 3-4 minut mangandan keyin u bomba portilgan rayondan yiroqlashdi. Ko'chalardagi bu pasqinchilikqa to'lgan turmush yanala hech ish yuz bermagandek davomlashyotdi. Bu soat 20 ga yaqinlashgan vaqt bo'lib, aroq do'konlari, proletarlar buni qavoqxona deb ataydi, xaridor bilan to'shib ketgan edi. Qavoqxonlarning qasmoq besib ketgan eshiklari to'xtamasdan ichilib, yepilib turadi. Ko'cha pivo, hara tozundisi va suydiqning purqi aralash sisiq hidga to'lib ketgan edi. Ko'chadagi bir bo'longda uchaylan bir-biriga chaplashib turadi. O'ttiridagi odam bir parcha gazetni tutib olgan. Ikkaylan uning murisidan gazetga qarayotdi. Winston yaqin kelib ularning chiroy ifodasini kuzatmay turibla, ularning gazetning ichiga kirib ketganligini sezdi. Ularning xeyli muhim bir xabarni o'qiyotganligi aniq chiqib turadi. Winston ulardan bir qancha qadam yiroqlashmayla, ular to'satdan cho'ldashdi va ikkisi bir-biri bilan qattiq munozirlashib ketdi. Ular xuddi hozirla portlab ketadiganday ko'rinadi. "Mening demoqchi bo'lganimni tuzuk anglamamsan avval. O'tgan 14 yilda yoqi oxirgi xonasi yetti bilan oxirlashqini utib boqmadi." "Yo'q, utqan. Yo'q, utmagan. Men o'tgan 2 yildan utqan nomerlarning hammasini yozib saqlab qo'ygan. Soatga o'xshashla aniq xotirlab qo'ygan. Sang deb qo'yay, ularning hech qaysisining oxirgi xonasi 7 emas." "Yo'q, 7 borimi utib boqqan. Sana kesib deyalayman. Yo 7 yo 4 bilan oxirlashgan biri utib boqqan. U fevralning 2-haftasigu deyman." "Anangni fevralning. Men hammasini shundoq aniq qilib yezib qo'ygan tursam, oxirgi xonasi." "Voy yig'isha voy zuvoningni", deb vaqirdi 3-odam.
Ular lotereya to'g'riliq munoziralashayotdi. U 30 metrcha mingib bo'lgandan keyin keyniga qaradi. Ular texchi talashayotgan, yuzlari qizirib, tomirlari ko'pib ketgan edi. Lotereyada har hafta nurg'un mukofot tarqatiladigan bo'lib, bu proletarlar alohida ko'ngil bo'ladigan cho'ng ish edi. Millionlagan proletarlar uchun lotereyani ularning yashashidagi birdan-bir sabab degili bo'lmasimi, ularning hayotidagi eng cho'ng ish ekanligi aniq edi. Lotereya ularning xo'shalligi, azobi, tasallisi va ahli faoliyati edi. Lotereyaning gapi chiqsila, tuzuk savodi yo'q kishilarmu nihoyatda inchga hisoblaydigan, xotirasi favqulodda yaxshi odamlarga aylanib qoladi. Nurg'un odam faqat lotereyaga munosabatli maxfiy resept, bishorat, tumor setib jon boqatdi. Winstonning lotereya bilan ishi yo'q edi. Lotereyani mo'lchilik ministerligi boshqaradi. Ammo Winston tarqatiladigan mukofotlarning ko'pinchisining obrazliq buyumlar ekanligini biladi. Amaliyotda partiya a'zolarining hammasi biladi. Faqat intayin oz sondagi haqiqiy mukofotlar tutqanlarning qo'liga tarqatiladi. Vaholanki bularmi amaliyotda yo'q odamlar edi. Kishilar orasidagi aloqa to'liq etib etilgan bu davlatda buni bejirish nihoyat oson ish edi. Ammo agar umid bor deyilsa, u proletarlarda. Siz mushuningla umid bog'lishingiz kerak edi. Bu gapni yozganda, anglaganda aqlga muvofiq tuyuladi. Ammo ko'cha-ko'ylarda ular bilan uchrashgan chog'laringizda u bir e'tiqodga aylandi. U buralgan ko'cha pastga so'zilib, yantu yo'l oldi. U bu yerga kelib boqqandek tuyg'uga kelib qoldi. Uningga yaqinla yerda bir cho'ng ko'cha bor edi. Oldi tarafda bir yerdan kishilarning tovlashgan ovozlari anglandi. Bu ko'cha birdilla әgildi. Ko'chaning oyog'ida bir tosh balanpay bo'lib, u texmu tor va cho'nqur ko'chaga tutishadi. Bu ko'chada bir qancha yoymichi sulishib ketgan ko'ktatlarni setib Shundala Winston buning qayyer ekanligini esiga oldi. Bu cho'ng yo'lga tutishadigan tor ko'cha bo'lib, pastga ozroqla mangsa bir do'qmush uchraydi. Shu yerda 5 minut keldigan yerda bir axlat do'koni bor edi. Winston hozir ishlatayotgan qara xotirasini dal mushu yerdan setib olgan edi. Qalamdon va siyonini bo'lsa uningga yaqinla yerdagi bir daftar qalam do'konidan setib olgan edi. U ko'chadagi tosh balanpayning ustida birdam turdi. Tar ko'chaning udulda darizlari qarmoqqa qirov bog'lab ketgandek ko'rinadigan, amaliyotda quyuq to'pa chang besib ketgan, qorong'u, maynat bir qovoq bor edi. Qerib, bellari mukchiyib ketgan, ammo yurish turishi chaqqan bir bovay qovoqqa kirib ketdi. Buvayning oppoq uzun burutlari qisqush poqining qisquchidek ikki tarafga sangilab turadi. Winston texicha shu yerga qarab turadi. Buvay oz degandimi 80 dan kam emas. Bundaq bo'lganda inqilob boshlangan chog'dala bu buvay allaqachon o'ttira yoshga kirib bo'lgan bo'ladi. Bu buvay va uningga o'xshashlar allaburun yo'qolgan kapitalizm dunyosi bilan hozirgi dunyoni bog'laydigan eng oxirgi zanjir edi. Hozir partiyaning ichidimi ideyasi inqilobdan burun yetilib bo'lgan odamlar asosan qolmagan edi. Bu bir avlod muisbitlar 50-60 yillarning cho'ng tozlashida yo'qolib bo'lgan. Intayin oz sondagi hayot qolganlarimi shu chog'larda ideya, aql jihatda mutlaq taslim bo'lib bo'lgan edi. Bugungi kunda mushu asrning beshidagi turmush ahvoli to'g'riliq haqiqiy bir narsa deb beradigan odam bor deyilsa, u chuqum proletarlardan chiqadi. To'satdila ularning qalisiga yiliqi tarix darsidan ko'chirib olgan bir abzas kelib qoldi-da, vujudini bir xil hayajon cho'lg'ib oldi. Uning qovoqqa kirib yiliqi buvay bilan tulishqisi. Uningga balalik hayotingiz haqida so'zlab bering. U chog'larda turmush qandaq edi? Ishlar hozirgidan yaxshimidi yo yomonmidi degandek savollarni so'rg'isi bor edi. U bu yerda turaversa xiyoldan yaltiyib qilishidan ansirab, oldirabla palampaydan tushdi va ko'chini kesib o'tdi. Bu qip-qizil sarangliq edi. Albatta,
Purultarlar bilan paranglashishni, ularning qavoqlariga berib turishni man'iy qildigan belgilimi yo'q. Biroq bundaq ish bir partiya a'zosiga nisbatan normal hisoblanmaydi. Ko'z quloqdan saqlanish tez edi. Agar chorlag'uvchilar uchrab qolsa, u balkim bishim qiyib ketibdi, hushimni yo'qotibdiman deb bahona ko'rsatishi mumkin. Ammo ular bu gapga ishonib qolmaydi. U qovoqning eshigini ittirdi. Intayin sisiq bir xil pivo hidi Winstonning burniga guppita urildi. U kirgan zamon varang churung shopita pasaydi. U hammaylarning uning ko'k rangli partiya formasiga qarayotganligini sezdi. Bir burjakda dart o'ynayotganlarmi yarim minutcha qarshishib turib qoldi. Buvay pokaydagi nihoyat bestlik, bilaklari tom bir mulozim yigit bilan bir nimalarni talash tortish qilishyotdi. Istakkallarni ko'tarishib olgan bir munchaylan bo'lsa, bu manziraga qarab turadi. "Men tulumu sipoyilik bilan so'radim, shundoqmi?" dedi buvay maydisini tiklab. "Ammo sen bu abgo qovuqingda bir pinitlik istakkan yo'q deyotsan. Zodi nima u pinit degining?" dedi u muloyim barmoqlarida pokayga tayinib, badini oldiga qisatgan holda. "Qaranglar buningga, pinitni bilmay turib texi o'zini qovoq mulozimi deb yurganini. Bir pinit yarim kvart, 4 kvart bo'lsa bir gallonga teng bo'ladi. Buningda kelar qitim savodingni chiqarib qo'yay." "Anglab boqmabdikanman", dedi yigit qisqila. "Biz faqat 1 litr, yarim litr deb hisoblaymiz. Oldingdagi ishkopda istakan bor." "Men bir pinitli ishchiman zodi", deb turib oldi buvay. "Tula gap o'ynatma. Biz yosh chog'larda litr deganingni ishlatmaydik." "Sen yosh chog'da biz daraxtning ustida yashaydik", dedi mulozim atrofdagilarga qarab qo'yib. Kishilar paraqqa kulishib ketdi. Winston kirgan chog'dagi o'ng'aysiz kayfiyatmi yo'qolib ketgandek bo'ldi. Buvayning oq yuzlari qizarib ketgan edi. U o'ziga bir nimalarni g'o'tildig'inicha burildi-da, Winstonga so'qilib ketdi. Winston sipoyilik bilan uning bilikini tutib oldi. "Men mehmon qilaymi?" dedi Winston. "Siz bir apandim", dedi buvay qaddini qaytadan ruslab. U Winstonning kiyimiga diqqat qilmagandek qiladi. "Bir pinit", deb qo'shib qo'ydi u mulozimga olib qarab. "Bir pinit gazli qaroq." Mulozim chapdastlik bilan qilin aynak istakanni pokayning ostidagi chilak suyiga chayqabla, qo'ng'ir rang pividan 2,5 litr qo'ydi. Purultarlarning qovoqlarida faqat pivolar topalaytdingiz. Ular archa-ari qishmaydi, ammo ishchay desa o'ng'ayli topalaydi. Dart o'yini yana qizib ketdi. Kishilar yana o'zlarining lotoriya haqidagi paranglariga tushib ketdi. Winstonning bu yerda borligi birdamdala unutilib ketdi. Derizining ostida bir yog'och ustal bor edi. Ular u yerda boshqalarni tinglab qilishdan ansirmay paranglashib oladi. Bu bek xatarlik tavakkülchilik edi. Shundaqdimi Winston kiribla bu yerda ekran yo'qligini bilgachga bir oz xotirjam edi. "Texi pinning gipini qilma deyotdi", dedi buvay o'ltirg'ach. Buvay texcha qaqshavotdi. "Yarim litr bekli oz, xumor bisilmaydi. 1 litr bekjiq, to'la siydirib bekor qilib o'tidi. Bu hosining qimmatligi-chu texi. Yoshlig'ingizdan hozirgacha nurg'un cho'ng o'zgarishlarni ko'rgansiz", deb so'rdi Winston tumur tutib. Buvayning nursiz ko'k ko'zlari xuddi mushu qovoqning ichidan bir o'zgarish izlayotgandek, avval dart o'ynayotganlardan pokayga, ondan erlar hojatxonasining ishikiga yo'tkaldi. "Pivo hozirqidan yaxshi edi", dedi u oxiri. "Ham arzonti. Yosh chig'imda ispirti tuvan pivining biz u chog'da gazli qaroq deydik. Bir pinni 4 pisqi keladi. Bu urushdan burun shundoqdi albatta." "Qaysi urush?" deb so'rdi Winston. "Urush azaldan to'xtab boqmagan tursa",
dedi bovay tushuniksizda. U istakinni qo'liga ilib, gavdisini yana tikladi-da. Salomatligingizning yaxshi bo'lishini tilayman, dedi. Uning ushluq bug'diyki osti-ustiga tez-tez o'rlab pastlashga boshladi. Uning istakini qurg'dalgan edi. Winston pokaga berib, yana 2,5 litr istakan pivo akeldi. Bovayliq 1 litr issa to'la sigusi kelib qolganligini unutib ketgandek qilatdi. Siz yoshda mendan bekli cho'ng, dedi Winston. Siz cho'qim men tug'ilishdan burunla burun o'ttira yoshga kirib bo'lgan. Siz inqilobdan burunqi chaqlarning qandaqligini eslayalaysiz. Men demakliklardan hech qaysimiz u chaqlar haqida bir nimalarni bilmaydi ekanmiz. U chaqlar to'g'riliq biz faqat kitoblarda o'qiganini bilamiz. Balkim kitoblardagisimu bek to'g'ri bo'lmasligi mumkin. Mening sizning qarashlaringizni anglab boqqum bor. Tarix kitoblarida aytilishicha, inqilobdan burunqi hayot hozirqiga qat'iy o'xshamaydi ekan. U chaqlardagi zulm, adolatsizlik, nomrodlikni tasavvur qilg'ili bo'lmaydi ekan. Mushu Londondagi mutlaq ko'p qism xalq tug'ilgandan o'lguncha qursqi to'yg'icha yemak-ichmakka erisholmay o'tadi ekan. Yerimdan ko'pining putiga kelgudek o'tigi yo'q ekan. Ular har kuni 12 soat ishlaydi ekan. Maktabdan soat 9 da qaytadi ekan. 10 odam bir uyda yotadi ekan. Shuning bilan birga yana nihoyatda oz sonda kapitalistlar deb atiladigan bir turkum kishilar bor ekan. Ular intayin boy va kuchli ekan. Hamma narsa shularning ishi ekan. Ular nihoyat hashamatlik cho'ng uylarda turadi ekan. 30-40 chakra bor ekan. Sirtqa chiqqanda motorliq mashinalari va 4 otliq paytunda o'ltirdi ekan. Shampan ichdi ekan. Igiz qalpoqlarni kiydi ekan. Bovay birdilla ichilib ketdi. Igiz qalpoqlar, dedi u. Va qiziq. Texi tunugilla mushu igiz qalpoqlarni o'ylab qolgandim. Nimish qilig'ini bilmayman. Buni ko'rib boqmag'ili necha yillar bo'pti ekan. Rostla bek uzun bo'p ketibdi. Esimni qilishcha eng oxirgi qitim bu qalpoqni yangamning motimida kiyibdi ekanman. Zodi iniq vaqt cheslasin deb berolmayman. Ammo cho'qim 50 yillar ilgiriki ish albatta. Buni maxsus ashundoq alohida so'rinlar uchun oriyatga oldigan gap. Buni bilasiz qachon? Qalpoqning gibi muhim emas, dedi Winston savrchanlik bilan. Bu yerda muhimi bu kapitalistlar va ularga tayinib jon boqadigan oz sondagi advokat va poplarningla ilkida yer bor ekan. Hamma narsa shularning manfaati uchun xizmat qiladi ekan. Siz va boshqa sizdek odatdagi odamlar va ishchilar ularning qullari ekan. Ular sizlarni qanday xohlasa shunday qiladi ekan. Sizlarni xuddi kala qo'ylarni to'shigandek Kanadaga yo'tkaydi ekan. Xohlasa sizlarni 9 tilli qamchilarda savaydi ekan. Ular yininglardan o'tganda beshinglardagi qalpoqinglarni qo'llaringizga ilib turishinglar kerak ekan. Hamma kapitalist yinida bir to'p paylaxchilarni ilib yuridi ekan. Bu yaloqchilar. Buvay yana ichilib ketdi. Yaloqchilar, dedi buvay. Bu gapni anglab boqmag'ili bek uzun bo'pti. Bu gap doimini ilgirki zamonlarga ilib ketadi. Rostli shundoq. Men ba'zida yakshanba tushdan keyin voyit bog'chisiga kishilarning nutqini anglag'ili boratdim. Ular qutqazg'uchi qo'shin, Rum katoliklari, Yahudilar, Jindilar to'g'riliq so'zlaydi. U yerda bir ablah bor edi. Hozir ismini esleyolmadim. Ammo bekla yomon notiq edi. U ularni qilchilik yuz xotiri qilmay tillaydi. Yaloqchilar! Burjuaziyaning yaloqchilari! Hukmron sinfning yaloqchilari! Parazitlar! Bu ularning yana bir nomi edi. Yani ularni chilbora deb tilg'an edi. Cho'qim shundoq tilg'angu deyman. Albatta. Bilasiz, u ishchilar partiyasini demakchi. Buvay so'rimg'anga javob qilyotdi. Mening bilmoqchi bo'lganim, dedi Winston. Siz u vaqtlarga silishtirganda hozir biz bekrak erkin deb his qilamsiz. Hozir haqiqiy odamdek muomalaga erishyaptiman deb qaramsiz.
Kona zamanlarda boy, yuqori tabaqadagi odamlar, "Oqso'ngaklar", dedi bovay gap qistirib. Shundoq desakmi bo'ladi? Mening so'rayotganim bu kishilar faqat o'zlarining boy, sizlarning nomrod ekanliginglar uchunla sizlarni o'zlaridan tuvan ko'ramdi. Masalan, ular bilan uchrashib qolganda sizlar rostilla qalpig'inglarni elib, ularga ehtirom bildirishga majburmidinglar? Buvay o'yga cho'kib o'tirib ketdi. Javob berishdan burun u pivisini obdalla bir o'tlab etib dedi. Ha, ular sizning qalpig'ingizni qo'lingizga ilishingizni yoqtiratdi. Bu hurmatni bildiratdi. Men buni qo'shilmaydim. Ammo menmu bir qancha qitim shundoq qilgan. Majbur bo'lgan, desangizmi bo'ladi. Men faqat tarix kitoblarida o'qiganlarimni da'vatman. Ular va ularning qo'lchimoqlari yo'lda manganda sizni rostilla avrazga itirib etamdi. Ularning biri meni bir qatim ishtirib etgan. Xuddi tunögünki ishtakli yodimda. U qo'lvoq musobaqasi o'tkazgan kunning kechquruni edi. Bundaq kechlarda jidal majra to'la bo'ladi. Men Chaqitbori ko'chasida bir yosh ablaqqa so'qilib ketdim. Bu butunlay bir tasodifilik edi. Qarasam bir isizod ishkan. Ko'ynak, egiz qalpoq, qora palto kiyyapti. Egiz past dissab qoptikan. Ko'zini ichib mangmamsan, dedi u. Men, "Onnongni ko'chini sen setib olganmiding?" dedim. U, "Kallangni o'zitiman, menga gap yandursang", dedi. Men, "Sen mas bo'lib qopsan, sen bilan keyin hisoblashman", dedim. Shu chog'da u meni to'yiqsiz maydamlashtirib etdi. Men yiqila yerdagi avtobusning chaqi ostiga yiqilib tushgili tas qoldim. U mening toza yosh chog'larim edi. Menmu toza bir Winstonning demi ichiga tushib ketdi. Buvayning xotirasi axlat bilan to'shib ketgan edi. Bir kun so'rasimi biror keraklik gap chiqilgandek emas edi. Ma'lum ma'nini aytganda, balkim partiya yozgan tarix rost bo'lsa kerak. Hatto butunlay to'g'ri bo'lishi mumkin edi. U eng oxirida yana bir sinab boqmoqchi bo'ldi. Balkim men obdan tushuntirolmagan bo'lishim mumkin. Mening demoqchi bo'lganim mundaq. Siz bekmu uzun yashapsiz. Ömrünüzning yerimi inqilobning oldida o'tibdi. 1925-yildan burunla burun cho'pcho'ng odam bo'lib bo'lgan ekansiz. Shu aslimalaringizga qaraganda 1925-yildan burungi turmush hozirgidan yaxshimi yoki nacharmi? Agar tanlash mumkin bo'lsa, siz qaysi vaqtda yashashni tanlaydingiz? Buvay dart o'ynayotganlarga qarab o'yga cho'kib o'tirib ketdi. U pivisini asta bir o'tladi. U pivining ta'sirida salmoqlashib qolgandek, hammani sig'dirib ketalaydigan faylasuflar kabi gapini boshladi. Men nimani kutayotganingizni bilaman. Siz mening uzoqqa qolmay yana yashirib ketaman deyishimni kutyapsiz. Kishilardan so'rasangiz, ularning ko'pinchisi cho'qim yoshligiga qaytqusi borligini aytishidi. Yoshlikda albatta sog'lom, kuchlik bo'lasiz. Biroq mening yeshimga kelganda yaxshi bo'la olmaysiz. Putim qattiq og'rib o'tirdi. Kechalari 6-7 qitim sigiri chiqaman. Shundaqdimi yana bir tarafdan qiyirliqningmi o'ziga tushliq avzal yerlari bor. Yoshlarnikidek g'imingiz bo'lmaydi. Ayollar bilan so'rishib yurmaysiz. U baqaltis ish. 30 yilchi bo'pti, ayol zotiga yaqin yo'lab boqmabdiman. Ishonsangiz, Winston orqasini derazaga qilib o'tirib ketdi. Endi davomlashtirib berishning ahamiyati qolmagan edi. U yana pivo akilishga tamshlab edi. Buvay birdilla o'rnidan turib, uyning yon tarafidagi chidog'isiz sisiq hojatxonaga kirib ketdi. Pivo uningga obdalla ta'sir ko'rsatgan edi. Winston qo'lidagi quruq stakanga tikilganicha 1-2 minut o'tirib ketdi. U hatto o'zining
qavoqning oldiga chiqib qolganini sezmayli qoldi. Winstonning o'yida uzun bo'lganda yana 20 yildan keyin inqilobdan burunqi turmush hozirqidan yaxshimidi yoki emasmidi degan oddiy ammo muhim savolga javob tepish mumkin emas bir ishga aylanadi. Halbuki hozirmi buningga javob bergili bo'lmaydi. Chunki noiti oz sondagi hayot muisbitlar ishidimi o'tmish bilan hozirni silishtira oladiganlar chiqmayotadi. Ular xizmatdoshi bilan bo'lgan bir qitimliq jidalni, yo'qab ketgan nasusni qandoq izdeganliklarini, o'lib ketgili uzun bo'lgan singlisining chiroy ifodasini, 70 yil burunqi ma'lum bir sahardagi havoga o'ligan is-tutakni degandek minglagan ahamiyatsiz narsalarni eslayoladi-yu, holbuki boshqa barliq munosabatlik faktlar ularning xotirasining sirtida edi. Ular chumiliga o'xshash noiti ushshaq narsalarni ko'ralaydi-yu, cho'ng narsalarni ko'rolmaydi. Xotirlar polashlangan. Yozim faktlar burmilinib bo'lganda partiyaning xalq turmushini qanchalik yaxshi qilayotganligi haqidagi davosini qabul qilishga to'g'ri keladi. Chunki bularning undaq emasligini isbotlaydigan hech qanday o'lcham isbot yo'q edi. Ham buningdan kiyimi bo'lmaydi. Dal shu chaqda uning tafakkuri birdilla to'xtab qoldi. U to'xtab oldiga qaradi. U bir tar ko'chada edi. Bu yerdagi uylar orasida chechilang'u joylashgan bir qancha kichik, qorong'u do'kon bor edi. Uning kalisining ustidala rangi uchib ketgan 3 dona temir sharcha sangilab turadi. Qarmoqqa ularga ilgari chiroyli hal berilgandek ko'rinadi. U bu yerni tunigandek qildi. To'g'ri. U dal yiliqi xotirasini setib olgan axlat do'konining oldida turadi. Shunday qilib bu qitimliq roman o'qishimiz mush yergacha bo'ldi. Kelar qitim ko'rishaylik. Xayr xo'sh, Allohga omonat.